Bir kuni Amir Temurdan so'rashibdi: sizning oddiy beklikdan shunday buyuk saltanat sohibi darajasiga yetishingizga nima yordam berdi? Men hech qachon umidsizlikka tushmadim. Bu borada chumolidan ibrat olganman. Bir kuni dushmanlarimdan qochib bir xarobaga berkindim. Qutulishdan umidimni uzib, tushkunlikka tushib o'tirganimda ko'zim bexos bir chumoliga tushdi. U o'zining tanasidan deyarli 2 baravar katta bug'doy donasini sudrardi. Uning yo'lida yog'och parchasi bor edi. Chumoli uning ustiga chiqishga harakat qilar, biroq yuki og'irligidan yerga tushib ketardi. Bug'doy donasi yumalab devor tagiga tushar, chumoli qaytib tushib rizqini olib ketishga harakat qilardi. Bu holat 50 martadan ham ko'proq takrorlandi. Chumoli nihoyat maqsadiga yetdi. Bu kichkinagina jonzotning harakatini ko'rib, yuragimda shijoat, umid paydo bo'ldi. O'z-o'zimga dedim: nahotki chumolicha g'ayratim bo'lmasa, shundan keyin maqsadimga erishguncha hech qanday to'siqdan cho'chmadim deb javob bergan ekan Sohibqiron Amir Temur.